Zelenskiy Germaniyaga ayblov qo'ydi. Assalomu alaykum. Germaniya Ukrainaning Yevropa institutlariga kirishni sekinlashtirib, mintaqada yangi devor qurishda ishtirok etmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Bundestag, ya'ni Germaniya parlamenti deputatlari qarshisidagi nutqi davomida aytib o'tdi. Prezident o'z nutqini Germaniyada ko'plab o'yinchilar Rossiyaning vaziyat talab qiladigan tarzda cheklamoqchi emasligini qoralash bilan boshladi. Men sizga 3 haftalik keng ko'lamli bosqindan keyin murojaat qilyapman. Minglab ukrainaliklar halok bo'lgandan keyin sizning kompaniyalaringiz Rossiya bilan urushni moliyalash uchun sizdan va boshqa davlatlardan foydalanadigan davlat bilan qancha rishtalar qoldirganini ko'rganimizdan keyin degan u. Zelenskiyning ta'kidlashicha, avvalroq Ukrainaning g'arb dunyosi bilan tezroq integratsiyalashuviga qarshi bo'lgan Germaniya hujumini uyushtirganlik uchun javobgarlikning bir qismini o'z zimmasiga oladi. Ammo Vladimir Zelenskiy Germaniyada nima bo'layotganini tushunadigan siyosatchilar borligini ta'kidlagan. Zelenskiy Germaniya kansleri Scholzni hozirda Yevropada qurilayotgan devorni buzishga chaqirdi.